Bu eshik ketibdi. Assalomu alaykum. Aka, charchamasmi? Salozashmi? Charchamasmi aka? Ular solib, bagaj bir pul qildi, ichida kalit ekan. Eshik anaqalariga bunaqasi yo'qmi? Yo'q, ziyoni yo'q. Xudo xohlasa umuman zarar qilmaydi. O'zim ham o'zi eshiklikka o'xshayman. Men boshqa yo'li ham yo'qda buni. Ichkari hali oddiy o'zimiz mashinalarga o'xshab ma'dan siqib ochilmaydi ular. Xudo xohlasa. Narsa boryapsiz. Shirqqa til bo'lmayapti-da. O'zini mana shu chuqurchaga chiqarib turib, itarsangiz mayog'iga ochilib ketadi. Bor. Bunday shunaqa buring. Buring, ha. Bu ochildi. Bu eshik ketibdi. Kalit olasiz. Endi o'shani otardim bu yoqqa.